20-25 yoshlarda musofir yurtga ketish xuddi o'lishdek gap. Sen boshqa bir mamlakatga ketasan, mahalla, ko'y, sinfdoshlar, tanish-bilishlar, nari borsa seni bir hafta eslashadi. Shu bir hafta davomida seni chetga ketganingni hamma biladi. Falonchi chetga o'qishga ketibdi yoki ishga ketibdi deb eslashadi. Hamma o'z tashvishi bilan o'zi ovora. Sen esa o'zga yurtda xotiralaring bilan yashayverasan. 5, balki 10 yildan keyin vatanga qaytasan. Bu orada sendan 5-10 yosh kichik bolalar ulg'aygan va ular seni o'rningni egallashgan bo'lishadi. Sen endi na u dunyodasan, na bu dunyodasan. Qaysidir xoy-havaslarni deb yoshligingdan voz kechding. Senda u yerdagilar orzu qiladigan hamma narsa bo'lishi mumkin, lekin ular bosib o'tgan zavq-shavq, yoshlik endi senda umuman yo'q. Endi sen ulg'ayganingni his qilasan. O'tkinchi oshno-g'anchilik, bir ko'rishda muhabbat va boshqa his-tuyg'ular shunchaki quruq safsata ekanligini, aslida esa hayot sen o'ylaganingdan ko'ra teranroq va sen o'ylaganingdan ko'ra chuqurroq ma'noga ega ekanligini tushunib yetasan.